Dasturimizni ta'lim sohasiga oid yangiliklar bilan davom ettiramiz. Ma'lumki, yurtimizda oliy ta'lim muassasalari bosqichma-bosqich kredit modul tizimiga o'tkazilmoqda. Bu borada ishlar qay tartibda olib borilyapti? Qabul jarayonlariga va imtihonlarga tayyorgarlik xususida muxbirimiz Shohruh Niyozov O'zbek tili va adabiyot universiteti rektori bilan suhbatlashdi. 2017-yil bizda elektron ta'lim platformasi tuzilgandi. Bu onlayn Navoiy Uni.uz platformasi yaratilgandi. Undan tashqari shu sekin mana shu 3 yil davomida bu platformaga doimiy muntazam ravishda bir guruh biriktirilib, bular elektron qaydnoma, elektron jurnal, elektron baholash tizimlarini hammasini yaratib shuning ichiga kiritgan. Bundan tashqari 1 millionga yaqin testlar bazasi qilingandi 2 yil ichida. Onlayn testlar bazasi 1 millionga yaqin. Bundan tashqari biz elektron biblioteka platformasini yaratib kelyotgandik. Hozirgacha shu o'tgan yil mana masofaviy ta'limgacha 25 mingta elektron resurs kiritilgandi. Undan tashqari muayyan bir guruh masofaviy ta'limni yaratish dasturi ustida ishlab, ancha bir juda ko'p dunyo tajribasidan kelib chiqib, o'zimizni dastlabki platformamizni yaratganmizda va buni o'tgan yil biz 2019-2020 yil masalan bu yil pandemiya boshlangan bo'lsa undan 1 yil oldin sirtqi ta'limga to'liq tatbiq qilganmiz. Mana shu 17 yildan faoliyatimiz boshlangan bo'lsa 1 yilda biz butun oliy ta'lim muassasalari ichida 44-chi o'rinni reytingga oldik O'zbekiston milliy reytingimizda. 2 yil bor yo'g'i 2 yil universitetni tashkil topgan 2 yilda biz respublika milliy reytingi universitetlar orasida 14-chi o'ringa chiqdik. Endi bu yil mana 3-chi yil hisoblanyapti reyting. O'tgan yilgi 19-chi yil uchun nasib bo'lsa sentyabrda e'lon qilinadi. Ko'ramiz nechinchi o'rinda ekanligimiz. Mana shunaqa fakultetlarimiz bor, juda ham hali nima desam ekan, zamonaviy yo'nalishlarda va bularda 1-chi kursdan kredit modul tizimi kiritilyapti. Men o'ylaymanki, muammo bo'lmaydi. Chunki bular hammasi zamonaviy yoshlar kirib kelyapti-da. O'qituvchilarni ham yoshlarni topyapmiz, tortyapmiz. Masalan, hozir alohida masofaviy ta'lim kafedrasi tashkil qildik. Hamma shu dasturchi darajasidagi filologlar bir nechta tillarni biladiganlarni yig'yapmiz hozir. Kredit modul tizimida har bitta o'qituvchining dasturi bo'ladi. O'zini alohida yondashuvi, alohida qarashlari, alohida mehnatining natijasi bo'lgan materiallar hammasi syllabusda bo'ladi. Ikkinchisi tanlov fanlar. Masalan, kredit modul tizimida talaba tanlash mumkin. 2 xil tanlash bo'ladi. Fanni ham tanlash mumkin, o'qituvchini ham tanlash mumkin. Blended learning deydi-ku, chet elda masalan aralash ta'lim bor. Faqat masofaviy onlayn emas, aralash, ya'ni an'anaviy ham bor. Biz shu usuldan ketyapmiz biz universitet. Ya'ni biz 1 sentyabrdan kredit modul bo'lgan bilan bu to'liq masofaviy bo'lmaydi. Biz o'sha Zoom'ni o'zida soatlik 1 soatda bemalol jonli ma'ruzalarni tashkil qilamiz. Dars jadvali bo'ladi, dars jadvaliga qo'yiladi. Ular shu bizni ulug' ustozlarimiz, tajribali ustozlarimiz bemalol Zoom'dan 100 ta bolani katta bir patogni bemalol 1 soat, 1 yarim soat ma'ruzalarni o'qiydi. 2 sentyabrdan boshlansa 16 sentyabrgacha o'tish kerak hammasi. Tugash kerak va 16dan 20gacha, 22gacha uzoq bilan barcha kim qayerga kirgani aniq bo'lib bu e'lon qilinish kerak. O'qish boshlanishi masalasi 1-chi kurslar uchun oktyabrning 2-chi haftasidan boshlanadi. Bular 20-gacha agar hamma masalan hal qilib olsa, keyin yo'g'i 10 kun bizga vaqt berilishi kerak, biz hujjatlarni qabul qilishimiz kerak. Undan keyin 2-chi, 3-chi, 4-chi kursimiz bular 2 sentyabrdan onlayn masofaviy ta'limni boshlaymiz, xudo xohlasa.